Assalomu alaykum do'stlar, Xabarchi TV kanaliga xush kelibsiz. Hamma-hammaga xayrli kech, mana kuzatuvchilar. Yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? Men sizlar bilan bo'lishmoqchiman. Men har safar Dubayga kelsam, albatta mana shu safariga tashrif buyuraman. Va juda ham menga yoqadi. Bugun farzandlarimga va ukamga yoqadi degan umiddaman. Chunki ular tashrifi birinchi marta bo'lishi Dubayga va safar. Va sizlar bilan bo'lishmoqchiman. Bugun videoma. Qarag'a. Qagoyli. Sheh kiyim olib qozondim. Barchin oyna qarshi oyna. Abba bo'ldi chariga. Mana qarang. Acha, ye bilasiz be, bu ye bo'ldi. Shahzoda va Malika. San'at asari desa ham bo'ladi, chunki juda ham chiroyli yasatdik. Yaqinroqdan ko'rsatmoqchiman, yaqinroqdan oling. Mana yaqinroqdan ko'rsatmoqchiman, juda ham chiroyli. Mana qo'lda hammasini qo'lda qilyaptilar tushirib. Va shu chiroyli. Chotki narsa ekan. Mana bu yerda juda ham ko'p, mana har xili bor. Har xili. Juda ham har xili bor. Tanlab olishingiz mumkin. Kichik narsa, kattasi har xil. Nima o'zingizga yoqqanini tanlab olishingiz mumkin. Nafas ketayotganda biz ham olamiz albatta. Buni joylang, qo'ymang. Ana endi sizlar bilan ichkaridan bir ko'rsatmoqchiman. Mana bolalarimiz, bolalar bilan kelish oqibatida mana shunaqa bo'ladi o'rtoqlar. Bittasini olsanglar, bittasi. Bittasiga bittasi olaman. Xullas. Ketdi, qo'rqma, yurur. Xo'p, mana bu. Endi